Assalomu alaykum, yaxshilar, yaxshimisiz? Man psixolog Nilfar Yusupovman. Sizlar bilan g'oyibona bo'lsa-da yuz ko'rishib turganimdan bag'oyat baxtiyorman. Bugungi mavzuyimiz insonlar bilan muloqot, ya'ni suhbatlashish haqida gapirib bermoqchiman qisqacha qilib. Muloqot qilish, insonlar bilan suhbatlashish bu faqatgina har birimizga juda ham katta yordam beradi. Har birimiz yaxshi suhbat jarayonida juda ham ajoyib qarorlar qabul qilamiz, ajoyib g'oyalarni qabul qilamiz. Suhbatlashish uchun ko'pincha bo'ladigan holatlar ko'pchilikda eshitganmiz, bu holatlar ko'pchilikda bo'lgan. Bizda keraksiz, ya'ni o'zimizga kerakli mavzularda gapirish emas, keraksiz mavzularda gapirib vaqtimizni behuda suhbatlarga, mantiqsiz suhbatlarga ajratamiz. Buning iloji bormi? Yaxshi suhbat qurishni, yaxshi natijalarga erishishi, ya'ni siz suhbatdoshingizni xotirasida ham ancha vaqt saqlanib qolasiz va keyingi suhbatlaringiz ham ishonchli bo'ladi. Bu sizga, agar siz yaxshi suhbatdosh bo'lsangiz, siz ishonchli do'stlarni ham topishingizda ancha yordam beradi. Suhbatlashish, insonlar bilan muloqot ikkita qoidadan ega. Birinchi qoidani hozir gapirib beraman. O'sha qoidani o'zini tekida bajariladigan yana kichkina qoidalari bor. Birinchi qoidasi, avvalambor samimiy bo'ling. Niqoblarsiz gaplashishga harakat qiling. Samimiylik, ochiq ko'ngillik, niqoblarsiz gaplashish bu sizga faqatgina ishonch bag'ishlaydi. Kimgadir yoqish uchun, kimgadir yaxshi ko'rish uchun o'zingizni juda ham bo'rttirib ko'rsatmang. Qanday holatda bo'lsangiz, qanday holatlar, qanday nafas olishingiz o'zingizga yoqsa, shunaqa ko'rinishga harakat qiling. Bu albatta o'zingizga ishonchni yo'qotadi va hayajonlanishni kamaytiradi. Bularning ichidagi o'sha men aytgan gapim bo'yicha samimiylik, niqoblarsiz gaplashish albatta suhbatdoshingizga ta'sir etmasdan qolmaydi. Sizdagi ochiq ko'ngillik, yaxshi kayfiyat, samimiylik suhbatdoshingizning ham kayfiyatini ko'tarib, kerakli mavzularda gaplasha olasizlar. Kerakli mavzularni qanday topaman deyishingiz mumkin. Kerakli mavzularni gapirishdan oldin, gaplashishdan oldin o'sha suhbat juda ham qiziqarli bo'lish uchun avvalo o'zingizga, ichingizda savol bering. Men qaysi mavzuda gaplashmoqchiman suhbatdoshim bilan? Menga qaysi mavzular qiziqroq? Va o'sha mavzularni qaysi so'zlardan boshlasam va bu suhbat juda ham chiroyli va esda qolarli degan savolni o'zingizga bering. Albatta, ong ostida sizga juda ham aqlli javoblar keladi. Chunki har bir inson aqllidir. Har bir insonni ong ostida biz bilmagan, ko'z ko'rib quloq eshitmagan g'oyalarga egadir. Ikkinchi qoidasi suhbatdoshingizdan iloji boricha yaxshi, ijobiy xislatni toping. Bu sizga ishonch beradi, suhbatingiz yana ham qiziqarliroq bo'ladi. Mana suhbatdoshimizda ko'pincha bizda qo'rquv bo'ladi, yo uni kiyimiga qaraymiz, yoki uning qanaqa bizani suhbatimizni qanaqa qabul qilishini o'ylaymiz deb o'ylaymiz. Yo'q, siz bu qo'rquvlar bu. Qo'rquv sizni yaxshi suhbatga chorlamaydi. Bu qo'rquv ham o'z-o'zidan suhbatdoshingizga ta'sir qiladi. Suhbatdoshingiz ham siz bilan ochiq ko'ngillik bilan yaxshi suhbat qura olmaydi. Buning uchun siz suhbatdoshingizga baribir suhbat qurishingizdan oldin bu balkim yaxshi otadir, balkim yaxshi onadir, balkim yaxshi akadir, balkim siz hali o'sha darajaga yetmagan o'z kasbini yaxshi tajribali egali insonidir. Siz shunaqa suhbat quringki, bu suhbatdan albatta sizga judayam kerakli ma'lumot oling. Suhbat shunaqa bo'lishi kerakki, vaqtimizni behudaga sarflab mantiqsiz suhbatlardan kamaytirib, foydali suhbatlarga qilish kerak. Foydali suhbat bizning kelajagimizga, turmush tarzimizga, ishxonamizda ishlashimizga, rejalar qabul qilishimizga, hamma-hammasiga yordam beradi.
Xuddi shu narsa haqida gapirib bermoqchi edim, qisqacha ma'lumot. E'tiboringiz uchun rahmat. Albatta, suhbatlashishda hech qachon cho'chimang. Suhbatlashish judayam ajoyib narsa. Suhbatlashish insonni siyratini ham, qalbini ham go'zallashtiradi. Doim go'zal bo'lib, sevib, sevilib yuringlar, yaxshilar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Yaratganga hamdu sanolar bo'lsin. Sizga va bizga rahmatlar keltirsin. Rahmat kattakon. Sog' bo'linglar. Ko'rishguncha.